Islom shunchaki boshqa din emas. Bu o'z qonunlariga ega o'zga dunyo, bu hayot va o'limga boshqacha munosabat. Taqvodor musulmon aslo o'limdan qo'rqmaydi. Kimki g'ayri dinlar bilan jangda halok bo'lsa, ya'ni biz bilan ham, shu zahoti jannatga tushar ekan. Islomda ayollarga bo'lgan munosabat alohida e'tiborga molik. Musulmonlar uchun oila muqaddas dargoh, haram. Ruslar buni garem deyishadi. Bu so'zning ikkinchi ma'nosi esa mumkin emas, taqiqlangan degani. Shunga ko'ra musulmon ayollarga qarash harom. Jumladan boshqa har qanday munosabatlar ham harom. Musulmonlarga sizlarni hammangiz juda o'rganib qolgan uyatsiz ishoralarni ko'rsatish harom. Buning uchun hatto oddiy aholidan ham o'q yeyishingiz mumkin. Boshqa tomondan, musulmon hech qachon o'z uyini qonga bulg'amaydi. Qishloqda bo'lgan vaqtingizdan boshlab siz mehmonsiz. Hatto kofir bo'lsa ham mehmonni o'ldiradi.